Assalomu alaykum. O'zini qoni qaynoq o'zbegim, immuniteti balandlar. Biz, xudo xohlasa, tashqariga chiqdik mana. Ustilarni bo'rilari olyapti. Akalar, betonni ko'ryapsizlarmi? Zaklab ketgan, mana yorilib, трещина lar ketgan. Bunga bir dona davo, so'qilini qop-qora qilib tungi fon qiladigan bo'ldik. Kafeliklar tortilyapti, обязательно cho'qalab nima bo'lsa bo'lyapti. Ustalarda bo'rilari, bunisi ustalarda shagiti. Ana ko'rasizlarmi, очки larda Kechiniyor. Sifat ikkinchi o'rinda, pul birinchi o'rinda, akalar. Bunyodjon, Kamil aka. Состав ni bu kadar yirtadimi? O'ynanib ketdi. Akalar, issiqlarda ishlayapsizlar, ustalarga borib oson emas, akalar. Bu tarafda ham endi u ishlagan joylarini полный tushirib turib, bu taraf ham shu uyni cheki kafeliklarni chegarasigacha qop-qora qilib tuniga fon bo'ladi. Xudo xohlasa, keyin bitadi shu bilan ishimiz. Travertinda boshlaymiz, akalar. Issiqlarda charchamanglar, akalar, ustalarga oson emas. Peshona terisi halol, eng halol kasblardan bittasi ustachilik. Omadinglar bersin, ishinglarga baraka bersin, kuch-quvvat bersin. Ustalarni bo'rilardan sizlarga kuch-quvvat, akalar. Подписка ni bosinglar, ko'rib yuborishing, yozib yuborishing, buzib yuborishing, akalar. Ana. Qiyomatli do'st bo'ladi mana shular, qiyomatli. Shu yaxshi gapirib, aldab suva do'stim bo'lasiz deganlarga ishonmanglar, bu minusi kelsanglar, "Ey do'st, topganingga achin" degan do'st haqiqiy do'st bo'ladi-da, u osh yesanglar do'st emas u. O'ynanib ketadi. Haqiqat haqiqatli gaplarni anaqa qilinglar, ko'taringlar bunday. Qadiyu bir bizlarga bizlarga bosasizlar, manaqa inchkidani degan mollarga ham bosib qo'yinglar, o'ynanib ketinglar. Deb boringlar.